Gapiring xola. Nasib prezidentimiz. Sizni halimizni ko'rib turibsiz. Bizga yordam bering. Meni yoshim 60 yoshga. Kelganimizga 20 kundan oshdi. Sizga ketishga ruxsat bering. Yo'l ochib bering. Ketishimiz kerak. Homilador kelinim bor. Meni kutib turibdi. Yordam beringlar. Ayollar qiynalib ketdi. Bittamizni onamiz kutyapti. Bittamizni dadamiz kutyapti. Bolalarimiz kutyapti. Nevaralarimiz kutyapti. Yiltimiz qiynalib ketdik. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Homilador. Homilador qizlarimiz bor. Oy kunlar. Har qaynanam bor, meni kutyapti. Men bor. Yordam bering, iltimos. O'zbek millati xorizor bo'lmasin. Yordam beringlar. Baraka topinglar aloya. Bizlar ham onamiz. Onalarga hurmat qilinglar. Yordam beringlar. Ayollarimiz oyi kun. Uyiga borib ko'z yorisin xursandchilikka. Yordam beringlar. Iltimos. Bir yo'l bo'lsa, bir yo'lchi, bir avtobus qo'yish qo'ying bo'lsa. Shu hammani sizni fuqarolaringizni qahr. Daqa qiynalib, bu xon zo'r bo'lib yashagandan ko'ra o'zimizni yurtimizda yashagan borib yashasa yaxshi emasmi? Iltimos, yordam bering bizga. Sizdan boshqa hech kim buni qaramayapti. Bolalarimiz qiynalib ketdi bu yoqda. Iltimos sizdan. Bizga bir yo'l ochib bering. Avtobuslarni qo'yib bering. Iltimos qilamiz sizdan. Yana qiynalib ketdi. Hammasi joy joyiga tushib ketadi. Hech kim unda anaqa qilmaydi. Bu sog'liqni yo'qotadigan narsani qilyapsizlar sizlar. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich, sizdan boshqa suyanadiganimiz yo'q. Sizdan boshqa bizga hech kim e'tibor qilayotgani yo'q. Sizdan iltimos qilib so'raymiz, bosh fuqarolaringiz hammasi, bitta yo'l ochib bering, avtobuslar qo'ying. Bir kun o'tib ketaylik, iltimos sizdan. Elchixonaga kelib, yashaydigan joy emas. Chang ko'proq. Bunda qayerda yashayapsiz? Elchixonaga gapiringiz, kim hech narsa qilmadingiz. Gapiringiz. Sizlar kelib hech kim hech narsa demadi, ketishimizni ham aytmadi. Elchilar kelolmadi bu yoqqa. Elchilar kelolmadi o'zi bizni oldimizga elchilar kelolmadi. O'ttiz qirq kishini yig'ib olib ketib nima bo'ldi, nima qo'ydi? Faqat ishlanglar, qo'linglar, ilojini qilamiz, kutinglar, faqat kutish. Kelganimizga 20 kundan ko'p bo'ldi. Qachongacha kutamiz? Bir oydan beri shu yerdamiz. Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Mana bugun 11 iyul 2020 yil Orenburg oblik buzuluk chegarasida to'planib mana 1200 nafar farzandimiz yig'ildi. 2 kun oldin Toshkentdan posolstvodan Botir aka degan inson kelib bizaga va'da berdi. Bir hafta uzog'i bilan yechib beraman dedi. Lekin yechiladigan narsa bir kun, ikki kun, bir hafta degani bilan hech narsa yechilganini hech kim ko'rgan yo'q. Mana onaxonlarimiz, homilador singillarimiz, ayollarimiz qiynalyapti. Iltimos sizdan bir kunga bo'lsa ham yo'lni ochib berib o'tib ketishimizga ijobiy amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Boshqa sizdan so'raydigan umidimiz yo'q. Sizga ishongan odamimiz siz, boshqa hech kimga ishonmay qo'ydik. Hamma kelib aytyapti, ketyapti, hech kimdan amaliy yordam ham nima ham kutish nimamiz qolmadi. Yordam bering O'zbekiston ketishga. Mana 1200 nafar farzandimiz qiynalyapti. Imkoniyat yo'q. Sog' odam ham kasal bo'ladi. Yordam bering. Beshinchi kuni granitsa ochiladi, o'tasizlar deb. Lekin mana shu yerga olib kelib tashlab ketdi mana. O'tkizgan yo'q. Havo issiq, kun issiq, sog'ligi yo'q, homilador ayollarni mazasi bo'lmay qolyapti. Yosh bolalar bor. Yosh bolalar bor, voyaga yetmagan. Bu yerda imkoniyat yo'q. Sog' odam ham kasal bo'lib ketadi. Namda yotibmiz, nam. Bir oydan oshdi oramizda.
35 gün, 36 gün böyle bugün yo'lga chiqqanimizga. Lekin ketishdan bilmadim, yana qancha kutish mumkin. Uju charchadi berdakilar. Voyaga yetmagan farzandlar, homilador, yosh qariyalar, ayollar, erkaklar qiynalib boryapti. Nahotki bir kunga yo'l ochib berishni qiyin. Mashtakovada ham, bag'da ham yig'ilgan odam soni 2,5 mingga oshdi. Bizda mana buzluk mana shu yerda 1200 nafar farzand qiynalib o'tiribdi. Bizaga yeb ichish, sharoit hech narsa kerak emas. Uyimizga boraylik, vatanimizga qaytaylik, oilamiz boshiga qaytaylik. Yordam bering. Yordam beringlar. Bo'ladi shu.